Men unaqa detsk shartlarda o'ynamayman men. Anji manaqa men o'tiribdi unaqa shartlarda o'ynamayman men. Mani shu uchun sani nimang yo'q. Nimam yo'q. Nimang yo'q. Nimam yo'q. Chesting yo'q sani. Ches sanga nima avu bilmaysan san. Ches nima? Chesting yo'q. Mana bu ham qochoq, mana bu chingizni ham qochoq. Bor chesting bor chesting bilan o'ynang. Mana bu ham qochoq buni qara avol. Te mana Misrda yo'qotilgan. Musur bu musurni qara bor. Qadar yaxshimisan? Do'stim zo'rmisan? Bu ham qochoq bu ham. Bu ham qochoq. Qochib ketdi o'sha. Qaring zo'rmi? Charchamayapsanmi Chingizim? Sog'liging zo'rmi? Ko'rganimdan xursandman. Qo'l bilan emas, quchoqlashib ko'rishaydik biz avvallar. Endi hozir bilmadim. Turkiyadaman, Turkiyada Istanbulda. O'n qo'ydirdingmi? Ha, qo'ydirdim. Oldinlari quchoqlashib ko'rishaydiku, nima qo'l, mana qo'l uchida ko'rishsan men bilan, ha? Shunchalik oqibatimiz yo'qolib ketdimi, jigarim? Sen nima qanaqa oqibat bormi? Oqibat, ya, nima oqibat? Mana qara, qardosh. Ko'rganimdan xursandman seni, mayli ko't bo'lsang ham, pidaraz bo'lsang ham. Mana xursandman. Ko'rganimdan xursandman, joning sog' bo'lsin, qida bo'lsa ham omadingni bilsin. Faqat yo'lingda yur, Sardor. Mayli, men ham. Nima qilmayapsan, o'zing kelyapsan, men ketur, ya, o'zing kelyapsan. Ey, Chingiz, bu yerga avri ma'ruf kim anaqa qanaqa keldik, qanaqa ket, men bu bilan chaqchaqim bor. O'rnaq bu kimnaqa qochoq bilan. Bu qayerdan paydo bo'ldi? Attack bilan. Mayli bo'lmasam. Tennaq yerdan chiqdi. Chingiz, chiqnaq. Chiqnaq.